Oyijon, qarang nima bilan oyijonim berib yubordilar. Voy, nima ekan? Bolam, nimalar berib yuboribdilar oyingizlar? Qani ko'rsating-chi. Qarang, oyimlar ko'yni oyoq kiyimlar ham berib yubordilar. Akam iPhone 17 ham olib berdilar. Biroq xursand bo'lib ketyapman. Oyijon, ochim ko'ramizmi? Qarang, Nodir sizga narsalar bu yoqda. Siz zo'r ekan Dinoza, yaxshi kunlaringizga. Rahmat. Bo'lmasa men narsalarimni joyiga qoling. Mayli. Nodira, Ho'ja, siz birpas to'xtab turing. nega tinchlikmi? Nodira, mana narsalarni sizga olib qo'ydim. Nima bu, oyijon? Buni ichida ko'ylak, sharf, oyoq kiyim, chiroyli gullarda kiyib yuring, xo'pmi qizim? Voy, Yaqinlatib. rahmat, oyijon. Faqat narsa olib berganimni hech kimga aytmang, qizim, xo'pmi? Xo'p, oyijon, aytishadi-ku, aytasiz. Aytishadi-ku. Qizim, lekin buni hech kimga ayta ko'rmang. O'ng qo'lingni berganini chap qo'ling bilmasin deyishgan. Xo'pmi qizim? Xo'p, oyijon, men kiyib ko'rdim, rahmat. Ona, keliningizga nima berdingiz? Bechora xursand bo'lib, bu yoqdan bu yoqqa aylanib yuribdi modellarga o'xshab. Bilasan, kichkina kelinni o'ziga to'xonadandan kelin qilgan biza. Sani ayolingni uydagilarni sharoiti unaqa emas bolam. Ikkita kelinimni bir-biridan kam bo'lishini xohlamayman o'g'lim. Onajon, rahmat. Sizni oldingizda Farmon bebi ham xijolat. Umringizdan baraka topsin. Sizdagi qaynanalar ko'parsin bu dunyoda, onajon. O'zingizga tushunganingga o'g'lim.